yaxshilab odob bilan ovqatlanib bo'lib, oxirida zikr bor. Zikr alhamdulillahillazi at'amana va saqana va ja'alana muslimin. Bu ham eng katta narsa. Ovqatni yeb bo'lib aytadigan gapni eng zo'ri shu. Bizga taom bergan, serob qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. Eng muhimi bizni musulmonlardan qilib qo'ygan Allohga hamd bo'lsin. Bu dunyodagi ovqat yeb bo'lib aytiladigan eng go'zal hamd shu. Eng ajoyib shukr shu. O'rniga qo'yadigan keyingi ovqatlarini yana barakatli bo'lishiga sabab bo'ladigan zikr shu. Ana banda namoz o'qisa ham Robbisiga bog'lanyapti, ovqat yesa ham Robbisiga bog'lanyapti. Zikrni fazli shu. Har doim bandani Robbisi bilan bog'lab turadi. Shuning uchun bu narsalar uncha qiyin narsa emas. Sekin-sekin, haligi aytganda bir kunda bo'lmaydi, bir oyda bo'lmaydi. Sekin-sekin o'rganib olsa bo'ladi inshaalloh. Yo'lga qo'ysa, haligi gap. Dunyodagi eng go'zal narsa, eng barakatli narsa, eng xayratli narsani qilib yurgan bo'ladi.